Mana Shvetsariyada yosh bolalarni mashina qilib, kechasida qo'llariga narsa berib, nima qilishadi. Mana bugun keldik biz. Ha, o'g'lim, menga qarab qo'yinchi. Mashina qilib yetta ko'p diqqat. Yosh bolalarga shunaqa mana O'zbekistonda ham bormi? Mana shu o'rmonga qarab kirib ketamiz hozir. Ko'rinmayapti mana hech bir yer. Mana mana shu tomon o'rmon. Odamlar kelgan mana bo'ldi nima qilib? Bola chaqasi bilan. Mana Shvetsariyani mana shu odatlari mana. Bolalarga mahinchalik diqqat qiladi. Yarim kechasi balo bormi o'zi aslida? Lekin bolalarni ko'p shu nima deydi, qadrlaydi-da bu yerda. Yevropada shunaqa. Mana biz o'g'lon. Qaysi birini ko'tarasan sen, o'g'lim? Mana mana sham yaqib qo'ygan, sham yaqishib, shunaqa qilib bolalarni shu o'rmonda aylantiradi bir yarim soatmiga shunaqa. Ha? İşte mamelikmi? Sen dengesesen özü bilesen mi oğlum? İşte bak kötergin kemiydi sen ha? Dengesi bu kolesi. Olay mı sağlısı? Ha? Şu ballarda kolları kimde yok olsa şeyler gibi bitti bitti bir adı. Kötere bir iş adı. Bildin? Ana ağzına hine kasaya katar numu bu kötü adı. Maşinçi adam. Bollarga tushuntiryapti, ota-onalarga tushuntiryapti. Bollar o'rmonda yig'lashi mumkin, qop ketishi mumkin deydi. Ovqat yeymiz deyapti. O'rmonda ichiga kirib ichamiz. Biror narsa yeymiz, nonpon yeymiz deyapti. Ana undan keyin ba'zi bir ota-onalar deydi. Yordam qiladi bolalarga deb shunaqa deyapti. Hammaga deyapti, xayrli kech tilayman deyapti. Mana davom etamiz deydi. Mana ota-onalarni. Mana shuncha ota-onasi kelgan mana bularni ham. Shvetsariyada shunaqa mana bir ajoyib ajoyib nimalari bor bularni. Biz o'g'lon ham ketyapti hali. Ana shu oldida ketayotganda militsiya o'zi aslida shu qo'ldan kelgancha mana shu yerda trafiklarda mashina o'tishlarini nima qilib diqqat qilib ketayotgan ketganini to'xtatib nima qiladi.
Biz oğlanın kötü yaptı bana ama kötü var. Karanlık ormanın içinde kötü yaptı bana. Hiç deme yok görünmeydi. Ballar bana ketişi ya. Maş o uzakta turgan nima ge? Adamlar aşı mehmon çünkü aşı ballar da ormanda işte mehmon kılardı şuna kaç metre sarıydı. Aşı karar keti yapmış hazır. Hani svetler diye akıp koygan o uzakta. Aşı ge doğru ketili yaptı hazır. Davuz, geri yapsın oğlum. Ana manziliga ham yetib keldi. Mana shunaqa chiroyli qilib svetlarni qo'yib qo'yadi bolalar uchun. Kechasida. Mana aytibdi uy bor, hozir ko'rasizmi? Mana shu yerda mana bolalarni mehmon qilgan, olib kelgan kechasi. Mana kimga zarur? Qaysi? Nimada? Bizda o'qituvchilar mana shunaqa qilib qilishadi, misol. Afsuski, bizda ham mana shunaqa narsalar bo'lsa, mana bolalar bilan biroz da ilgilansa, bolalarni bir yetishi nima dedi hali nimasi ongi o'sib o'naqa narada o'tyapti ko'rayotgan bo'lsalaring bolalarni mana olib kelib mana shu yerda mana mehmon qilishadi. Mana yerlarga mana qo'yib qo'ygan yaqishib nimalarni ichiga. Un karayla mı? Hmm. Davos, kim yakka fil Davos? Aglaya. Adamlar ge çay verdi, şirinlik, kant, man çünkü o şey gendersler. Oğlum, mazakıldınız mı? Mazakıldınız mı keçesi yürüp?
Endi mana mashina qilib ketishadi endi odamlar. Mana choy poyini olib kelishyapti mana. Choyini ichishadi. Mashinaqada bu yerda keladi hammani shuna to'plab turib, bolalarda bir nima qilishadi. Endi bular bir bayram sifati bir narsa xullas. Bolalarim kelgandan beri, Shvetsiyaga kelgandan beri har yili mashina qilib, yangi bolalar kelganda maktabiga. Hello. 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 Shuna qilishadi. Yaxshi narsa lekin bolalar bilan ilgilanadi. Ya'ni ozgina bo'lsa ham bolalarga diqqat qilishib, bolalarni o'ynatishib, shu kechasi bo'lsa ham nima qilishmaydi. Nima deydi? Yaxshi odatlari bor, chiroyli odatlari. Mayli azizlar, mana shu choy ichib olgandan keyin odamlar hammasi sekin-sekin tarqaydi, hamma yana birlikda qaytib ketishadi. Alloh panohiga bo'linglar inshaalloh. Mana Shvetsiyada mana shunaqa mana. Albatta bizi O'zbekistonlarda ham mana shunaqa bo'lib, sal bolalar bilan ilgilanib, nima deydi endi? Ozgina bir bolalarga diqqat qilib, ilm olishligi, bir narsani o'rganishligi ko'p haliga bolalar bilan nima bo'lgani yaxshi bo'ladi xullas. Mayli Alloh panohiga bo'linglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bye bye. Bye bye, qo'yinchi o'g'lim. Bye bye. Tamam, bye bye.